Assalomu alaykum. Bizning kompaniya 8 yil bo'lyapti. Shaffof, hech bir insonni norizo qilmasdan ishlab kelyapti. Har kuni 150, 450 dollargacha topishingiz mumkin. Ya'ni sizning odam chaqirishingizga qaraydi. Odamni xohlang 1 soat ichida 4 ta odamni chaqiring, sizga 450 dollar tushadi. Xohlang bir kunda chaqiring, xohlang bir oyda chaqiring, xohlang bir yilda chaqiring. Siz albatta daromadga chiqasiz. Azizlar, mana sizda mana shu login parol bilan kirib borasiz, o'zingizning kabinetingiz bo'ladi. Kabinetingizda mana shunday marketing bo'ladi. Mana ko'rib turganingiz, mana yuqorida o'zingiz tursangiz, undan keyin birinchi partnyor hamda uchinchi partnyorlarga odam chaqirib qo'ysangiz, sizga 150 dollar o'zi balansingizda ko'rinadi. Keyinchalik 4 va 5 partnyorlarni ham chaqirasiz, sizga o'zi balansingizda 450 dollar ko'rinish beradi va siz o'zingizning plastigingizga bemalol chiqarib olasiz. Kimga qiziq bo'lsa, marhamat, mana shu rasmchani bosing. Profilimga o'tasiz. Profilimda telefon raqamim, Telegram личка m bor. Men bilan bog'laning.